Gemoglobinni bittada zo'r ko'tarib beradigan bomba retsept. Qani ketdik. Bismillah deb tovuq jigarni 1 soatga sovuq suvga solib qo'yamiz. Men 2 porsiya qilyapman. Sizlar 1 porsiya uchun 1,5 kilogramm tovuq jigardan foydalanasizlar. Bitta porsiya uchun masalliqlarni video tagida yozib qo'yaman. 1 soatdan keyin jigarni yaxshilab yuvib, har birini 2 ga bo'lib chiqamiz. Kerak emas joylarini olib tashlaymiz. Qizib turgan skоворodkaga sariyog', oddiy yog'dan solamiz. Qizdirib parrak to'g'ralgan piyozni solib qovuramiz. Sal o'lgandan keyin jigarni solib qovuramiz. Shu joyida yurakchani bosib qo'ying. Tuz, murch solib aralashtiramiz. Qirg'ichdan o'tkazilgan qizil sabzini solib qovuramiz. Lavr bargidan solib 10-15 minutga dimlab qo'yamiz. 10-15 minutdan keyin smetana yoki qaymoq solib bitta aralashtirib 10 minutga dimlab qo'yamiz. 10 minutdan keyin tegini o'chirib, sal sovutib, massani yaxshilab blenderlab olamiz. O'zimizga qulay bo'lgan idishlarga solib, oldindan eritib olingan yaxshi saryog'dan ustiga quyib chiqamiz. Attiga kilogrammi 10,000 so'm turadigan foydali tovuqli pashtetimiz ham tayyor. Xolodilnikda saqlash tavsiya qilinadi. Buni nonushtaga iste'mol qilsangiz, boshingiz aylanishi, quvvatsizlik sizni batamom tark qiladi. To'xtang. Har doim qoni kamayib, boshi aylanib yuradigan tanishlaringizga yuborib qo'ying. Bu retseptdan keyin bu mahsulotning narxi oshib ketmasa bo'lgani. Ketqizgan vaqtimiz barchamizga manfaatli bo'lsin.